o'zimni baxtimni topmoqchiman. 88-yilman. Bir nafar qizim bor. Azizlar, agar siz Rossiya Federatsiyasida bo'lsangiz, Play Market yoki App Store'dan TezPay ilovamizni yuklab olib, yaqinlaringizni Uzkartaga, Humo kartasiga, gaz suv svetlarga, telefonlariga, internet provayderlarga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. Play Market yoki App Store'ga kirib yuklab oling va yaqinlaringizni TezPay bilan birgalikda quvontiring. Assalomu alaykum. Men Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida yashayman. Men ijtimoiy tarmoqqa chiqib, o'z baxtimni topmoqchiman. Bobojon akani nesine chiqib, o'zimni baxtimni topmoqchiman. 88-yilman. Bir nafar qizim bor. Boquvchim yo'q. O'z tengimni topib, baxtli oila qurib yashamoqchiman. Xorazm, Beruniy taraflardan bo'lsa, gaplashib ko'rmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqqa, YouTube'ga o'zi xohishim bilan chiqyapman.